Sizlar bilan Senior PUBG kanali va xullas bu galgi videoda PUBG Mobile'da juda ham ajoyib bo'lgan narsa bor. Shu narsani sizlarga bugungi videoda ko'rsatib o'taman. Demak, videoni boshlashdan oldin albatta kanalga like bosib, videoga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Demak, videoni boshladik. Mana bu joyga kirib olamiz. UC sotib olish mana bu joyga kirsak. Ya to'tela buni nima 120 dan qilsanglar u kiyimni beradi. Bu qo'shimcha ma'lumot, bu video bu haqida emas edi. Ajoyib qaytarma qo'shildi PUBG ga. Bu yerda ko'rsatib qo'yibdi, UC ishlatsak bizga shunaqa sovg'alar beradi. Hozir buni qanaqa qilib tezroq to'ldirishni o'rgataman. Ya'ni mana shu 1200 UC gacha yo'qni bilmadim endi, katta miqdorda UC ketadi. Mana shu yergacha to'ldirishni o'rgataman. Demak, menda 300 UC bor va bugun 20-mart sanasi ERPga kiramiz. ERPda ko'rishinglar mumkin, ERPim 47, ERPni ochmaganman. Atay shu 20-mart kutib yurdim, haligi sabitsiya qo'shilishini. Demak, endi ochaman. Birdan 50 gacha ochamiz biz hozir bu yerda. 300 UC ga ochdik. ERPimiz necha bo'ldi hozir bizni? Yopish 50 bo'ldi. 51 bo'ldi ERPimiz. Okey. Rahmat. Hammasini olamiz. 67 plus berib. Xullas, biz ERPni yarmigacha ochdik. Hamma sog'lom olganmiz. Mana 51 yopiq turibdi. Endi bizda 361 UC bor. 60 UC ERPdan berdi va biz bu joyga yana kiramiz. Ajoyib qaytarmada bizda 300 UC ishlatilgan deb mana buni xabar keldi. Hozir biz ERPni ikkinchi yarmini ochamiz endi. ERPga kiramiz, bosamiz, buni 360 UC ga ochamiz. Mana bizda ochildi, ERPni yarmi ham. Ko'raveramiz, 51-ERP mana biz material olsak bo'ladi endi. Nice. Endi bu joyga o'tamiz yana. Ajoyib qaytarma mana bu yerdan 660 bo'ldi va men bu 1200 gacha olishni o'rgataman deganim. Bu ham oson. Sovrin yo'lni olmagan bo'lsangiz, hozir ayni vaqtda sovrin yo'li, mana sovrin yo'l darajam 25-ga chiqdi. Ya'ni men endi bunga ortiqcha donatsiz, yana hozir mana ERPda 360 UC turibdi. Yana 120 UC solib, 180 shunaqaroq UC solib, sovrin yo'lni ochib, bu yerdan o'sha bularni olsam bo'ladi. Bularni ham hozir olamiz va ochib tashlaymiz hammasini. 660 UC o'tdi. Material bizga ko'p narsa berdi. Shoshilmay turasiz, brat. Ikkitani ochaveramiz. Ikkita berdi. Norm bo'ladi. Mythic Forge'ni korobkasini ochamiz buni ham. Bundan 26 ta bo'libdi. Yaxshi. Videoyim shu joyda iborat edi. Videoni tushungan bo'lsangiz, albatta kommentga yozib keting. Men videoni tushundim, kattakon rahmat deb shunaqaroq qilib. Agar tushunmagan bo'lsangiz, videoni qaytadan ko'ring. Agar vashi videoni qaytadan ko'rgan bo'lsangiz, tushunmagan bo'lsangiz, kommentga o'zingizni IDingizni yozib qoldiring yoki men o'zim IDim mana shu ID yozib qoldiraman, bemalol druzga tashab maqsanglar bo'ladi, so'rab olsanglar bo'ladi, bemalol o'rgataveraman PUBG'ni o'zida ham. Druzga tashlaganda do'stlar, sizlarga hozir bitta narsani ko'rsatmoqchiman. Misol uchun bu yerdan kirasizlar, mana bu yerga mana IDimni ko'rsatib qo'yaman. Mana shu ID yozganingizdan keyin liboy mana bu yerga kirib chiqadi. Shunaqa chiqqandan keyin mana bu yerga assalomu alaykum aka, men shunaqa YouTubedan sizni ko'rib keldim. Menga shuni o'rgata olasizmi yoki bunaqa narsaga tushunmadim, o'rgata olasizmi deb yozib qoldirasiz. YouTube misol uchun Senior PUBG sizmisiz, shu yerdan keldim, menga o'rgating deb yozasizlar. Va druzani olib, mana shu joydan sizni tanib, obunachilingizni bilib olib, druzani qabul qilib, keyin sizga bemalol tushuntirib yoki birga o'ynab video shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, albatta o'sha video boshlatganimdek kommentga
obuna bo'lib, videoga like bosish esdan chiqmasin. Demak, hammaga xayr, sizlar bilan Senior PUBG kanali bo'ldi.